o'zbek aktyori abdug'affar isoxonov qanday qilib rusiy zabon yoshlarining eng sevimli xonandasiga aylandi soy qo'shig'i noda dadam betob va elparvar kabi filmlardagi turli obrazlari bilan tomoshabinlarga yaxshi tanish abdug'affar isoxonov hozirgi kunda rusiy zabon musiqa ixlosmandlarining sevimli xonandasiga aylandi uning lolipop degan nomlangan tarona musiqa dasturidagi eng ko'p tinglanayotgan qo'shiqlar reytingida uzoq vaqt birinchi o'rinni egallab turdi ushbu tarona audiosi ikki ming yigirmanchi yilning iyul oyida youtubeg joylangan hamda hozirga qadar salkam 37 million marta tomosha qilingan g'ofur sifatda tanilgan abdug'affar yaqinda keleydo'skop nomli ilk albomini muxlislar e'tiboriga havola etildi albomda o'rin olgan barcha qo'shiqlar hit darajasiga ko'tarildi hamda muxlislar tomonidan juda chiroyli shunday emasmi ayollik latofati ufurib turibdi doim shunday go'zal va maftunkor bo'lib yuring deb qolamiz nargiza samonova uchun romantik sovg'a uzun quloggarlarga qaraganda turklar juda romantik bo'lar ekan yana aytishadiku turklar o'zbeklarni yaxshi ko'rar emish to'g'rida biz oilasi uchun karyerasidan ham voz kechadigan o'zbek qizlarini yer yuzidan topish qiyin turkiyaga kelin bo'lgan nargiza samonova birinchi oktyabr kuni o'ttiz bir yoshni qarshi oldi turmush o'rtog'i uchun xohlaydi mening uyimda qo'shiq qo'yilmaydi faqat qur'on qo'yiladi ko'pincha rivoyat va hadislarni eshitaman san'atda ayol kishiga juda qiyin shayton bor lekin san'atda bu narsa juda kuchli san'atkor bo'lish mas'uliyati qiyin chunki sizning har bir harakatingiz e'tiborat avvaldan o'zgartirib yuborar ekan mas'uliyatingiz ortar ekan to'g'risini aytaman men o'zimni kimlargadir ko'z ko'z qilish uchun yoki endi men boshqacha ayol bo'ldim deyish uchun o'ramadim shu narsaga amin bo'ldimki oddiygina bir ro'mol inson xarakterini o'zgartirib yuborar ekan avvalgi xatolarimni to'g'irlashga harakat qilyapman o'z oldimdan aytib yurardim tug'ilgan kunimda ro'mol o'rayman deb qirq ikki yoshga to'lgan kunim o'radim deydi xonanda dildora niyozova ustozini yodga olgan shukurlo isroilov barcha ustozlarni muborakbod etdi shu qatorda san'atkorlarimiz ham ularga yo'l yo'riq bergan to'g'ri yo'l ko'rsatgan ustozlarni yodga olishdi shukurlo isroilov ustoz va murabbiylar kuni munosabati bilan marhum so'z ustasi bid asomovni yodga oldi ustozim obid asomov olijanob inson edilar oxiratlari obod bo'lsin joylari jannatdan bo'lsin omin deb yozib qoldirgan so'z ustasi shukrurllo isroilov ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida